Chaqiruvdan qochayotgan bolalardan biri og'ir vazndagi chempion Cassius Clay bo'ladi yoki Muhammad Ali. 20-sanagacha men qaror qabul qilishim kerak. Amerika hukumatı qonunlarga bo'ysunish, vatanga xizmat qilishga ketish yoki Parvardigor qonunlarga bo'ysunish va Allohga xizmat qilish. Va faqatgina men kimdan ko'proq qo'rqmoqdaman, hal qila olaman. Hukumatdanmi yoki Allohdanmi? Qamoqda bo'lib qolish ehtimoliga qanday qaraysiz? Bilmayman, men faqatgina har kuni nima bo'lishini kutmoqdaman. Siz bu haqda o'yladingizmi? U yerda nima ish bilan shug'ullanmoqchisiz? Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Ha, uxlashga yotishdan oldin menimcha o'ylayman. Ya'ni bunday qilmaganimda nima bo'lardi va boshqa yo'l bilan borganimda. Va men tushundimki, bitta odamni ozod qilish uchun ikkinchisi o'lish kerak. Kimdir pul yo'qotadi, kimdir norozi bo'ladi. Oq Amerika Osiyoga 30 million dollar kuniga ishlatadi. Oq va qora bolalar kimdir qaytarish uchun shunday o'lmoqdalar. Shunga nega men qamoqdan qo'rqishim kerak? Ya'ni meni xalqim 400 yil davomida haqiqiy do'zoxda yashayotgan bo'lsa. Mr. Clay Muhammad Ali sir. Mr. Muhammad Ali yoki yana qanday sizni? Mening ismim Muhammad Ali sir. Ringdan tashqaridagi ish uchun shundoqqina chempionlikni olib qo'yib bo'lmaydi. Bu tarixda bo'lmagan. Va menga qarshi qilinayotgan ishlar bu boks tarixida birinchi marta qilinmoqda. Nega men o'zimni aka-ukalarimga yoki boshqa tanadagi odamlarga o'qizishim kerak? Yoki kambag'al och odamlarga? Katta va kuchli Amerika uchunmi? Ular hech qachon meni nigir deyishmagan, meni ustimga itlarni qo'yishmagan, yoki meni o'g'irlamaganlar, meni ota-onamni o'ldirmaganlar. Ularga o'qizishmi? Nima uchun? Yo'q, undan ko'ra meni darrov qamoqqa qamang. Meni boksdagi maqsadim toza jangda g'olib bo'lish. Urushda bo'lsa gap odamlarni o'ldirish va o'ldirishda davom etish. Musulmon sifatida urush va vajohat haqida fikrlarimni hamma biladi. Насилие уже хорошо всем известно на данный момент. Men aytgan bo'lardimki, dinimdagi asosiy salomlashish bu tinchlikni anglatadi. Menga ko'p savollar berishgan, ya'ni nega men Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasiga borishdan bosh tortdim? Ayniqsa, ko'pchilik buni aytdilarki, ya'ni aynan shunga ishora qildilarki, bu qadamni agar qilsam, ko'p narsa yo'qotar ekanman. Men OAVga va boshqa odamlarga murojaat qilmoqchiman. Ya'ni ko'p narsani yo'qotdim deydiganlarga. Ya'ni bu qadamni qilmaganimda boshqacha bo'ladi deydiganlarga, men ularga eslatmoqchiman. Men hech narsani yo'qotmadim. Shu kungacha men hech narsani yo'qotmadim. Aksincha, men ko'p narsaga ega chiqdim. Birinchidan, bu qalban xotirjamlik.